Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Tesla servis. Xudo xolasa, bugungi yo'limiz Yangsanga ekan. 잠시 후 100km 과속 단속 구간입니다. Model X bor. Model X batareya muammosi bilan deyapti. Xudo xolasa borib diagnosdan qo'yamiz. Agar bo'ladigan bo'lsa o'sha tozda bitirib beramiz. Bo'lmaydigan bo'lsa inshaalloh ustaxonaga olib keltiramiz. Ustaxonada ko'rib hamma narsasini ishlarni ustoziga bitirib beramiz. Xudo xolasa kimga shunaqa 1km 앞 분기점에서 밀양 서부산 방면 오른쪽 도로입니다. 분홍색 차로로 주행하세요. Xudo xolasa Model X bas batareya muammosi bilan xo'sh batareya ko'rmayapti. Xolasa Tesla'ni olib keldik, ko'tarib oldik inshaalloh. Batareyani yechishni boshladik. Udarda bo'lgan mashinaga qirilgan keslar pachaq bo'lgan. Ichini ochib ko'ramiz, inshaalloh ichiga o'tmagan bo'lsa eplasa bo'ladi. Atak ichiga o'tgan bo'lsa keslarni ham almashtirish kerak. Ko'ramiz. Tesla Model X. Xullas batareyani tushirib oldik. Batareya muammo bor. Bitirmagan bo'lsa bo'ldi. Model X'ni Allohning batareyani batareyani yechib oldik. Xudo xolasa boshladik. Sellarni to'g'rilashdi. Zaryad ketyapti. Balanslarni to'g'rilaymiz. Xudo xolasa hammasini chotki sochli mashina qilamiz. Inshaalloh mashina yuradi. Keyin sizlarga bitta o'yinga tushganini qo'yib beraman. Selimizda xullas bittasi yeb qo'yganga o'xshayapti. Tekshirishimiz kerak. Hop, Model X'imiz ikkisimiz ishlarda xudo xolasa aylanib ko'rdi. Hamma yo'g'i joyida bo'ldi. Skorslarga tushyapti mana. Yana bitta muammosi bor ekan buni. Yana bitta muammosi